Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bizga hozir opajonlar o'ylar deydi, podpischiklar nima deyish haqida. Voy, men hali qiziz, oyoq kiyimi bilan yuradimmi? Nechib qo'ysa bo'lmaydimi? Milan'dan tashab ketsam sizlarga ertadan boshlab ishga chiqmoqchiman. Nechta shokolad bersam qarab tura olasiz Milan? 2 shokolad bo'lsa yetadi. Yetadi. Endi u 2 shokolad bo'lsa 1 oy qaraydigan bo'lsang 2 hisoblasa 60 shokolad olib kelishimga to'g'ri kelyapti. 2 hisoblasa 60 shokolad olib kelishimga to'g'ri kelyapti. Ha, shunaqa qilib ko'ring.